Ya, assalomu alaykum, ahli guruh, zo'rmisizlar, tinch mana. Mana mana bugun to'yda ikkinchi kun chaqirdi, mana chaqirdik biz. Samarqand. Samarqandga Ilg'or akani ularning to'yi mana bugun ikkinchi kun. Mana aka mamashka. Mamashka turibdi, mana aka darsxonalari, mana mana dars katta bir mana aka. Gapiring. Ikkindigdi. Prosta deng. Mana Ilg'orxon to'ylari bugun boshlandi. Mana hozir to'yga, mana restoranga keldik hozir. Barlarim, o'g'illarimga katta rahmat. Mana Ilhomjon, Xudoga shukur, olib keldi, jo'natdi. Hammalaringga to'yxonada sizlarga salom. Hammalaring sog' bo'linglar. Mana darsxonalari, mana darsxonalarini tomosha qilinglar. Mana darsxon. Mana zal, mana zal. U o'tgan kuni kech bo'lak edi. Bu mana bugungi zal. Ertaga boshqa zalga boramiz. Mana shu to'y mana katta zal. Mana ikkinchi etajlari, joylar hammasi to'ydagi.